Sevimli futbol jamoamiz OKMK kuni kecha Osiyo Chempionlar Ligasining play-off o'yinida Qatarning Al Arabiy jamoasini 1-0 hisobda mag'lubiyatga uchratib, o'z tarixida ikkinchi bor guruh bosqichi yo'llanmasini qo'lga kiritdi. Shu munosabat bilan futbolchilar Islom Karimov nomidagi Toshkent xalqaro aeroportida tantanali kutib olindi. Milliy musiqa sadolari va yurtdoshlarimizning hayqiriqlari ostida o'tgan tadbir sportchilar uchun kichik sovg'a bo'ldi desak mubolag'a bo'lmaydi. Boisi bu ularga yanada kayfiyat bag'ishladi. OKMK jamoasi ushbu g'alabasi bilan o'zbek futboli muxlislari va olmaliqliklar uchun bir olam quvonch, g'urur, iftixor tuyg'ularini tuhfa etdi. Biz esa g'alaba quchgan konchilarning taassurotlari bilan tanishish maqsadida ularni savolga tutdik. Kecha o'yin qiyin bo'ldi, chunki Al Arabiy komandasi legionerlari kuchli, o'shaning uchun oson bo'lmadi. Bunaqa qiyin o'yinlar bilan g'alaba qozonish zavqi undan ham yaxshi bo'ladi. Saudiya Arabiya komandalarini o'sha hozir o'ynayotgan yulduzlarni olib kelishdi, xalqqa bayram qilib. Endi kutyapmiz, qay kim tushishini. Bizaga ham tushsa yaxshi, bizaga motivatsiya bo'ladi. Вот это исторический момент, устроили народу праздник. O'yingacha va o'yin oldidan bir tuyg'uni his qilayotgan edim. Bu g'alaba tuyg'usi. Zafar quchganimiz albatta quvonarli, chunki biz Osiyo Chempionlar Ligasini olmaliqqa olib keldik. Bu tarixiy voqelik. Menimcha hamshaharlarimiz bundan juda minnatdor. Boisi avvalgi o'yinda stadionlarimiz odam bilan gavjum bo'ldi. Bu juda yoqimli tuyg'uni baxsh etadi. Bizda g'alabadan boshqa variant ham yo'q edi, chunki buni hamma kutdi. Biz muxlislarning ishonchini oqlay oldik desam adashmagan bo'laman. Osiyo Chempionlar Ligasining guruh bahslari sentyabr oyida boshlanadi va unda jamoamiz kamida 6 ta xalqaro o'yin o'tkazadi. Bundan tashqari shu davrda Superliga va O'zbekiston Kubogida ham ishtirok etadi. Biz esa telekanalimiz nomidan OKMK futbol klubining navbatdagi muhim bahslarda g'alaba qozonishlari uchun omad tilaymiz.